Antikorrupsiya. Hafta davomida sodir bo'lgan eng sara yangiliklar bilan hafta dayjesti. Assalomu alaykum. O'zbekistonda 1-sentyabrdan pensiya va nafaqalar 15%ga oshiriladi. Prezident ish haqqi, pensiyalar va nafaqalar miqdorini oshirish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar berdi. Farmonga ko'ra, 2024 yil 1-sentyabrdan boshlab pensiyalar va nafaqalar miqdori 15%ga oshiriladi. Bunda pensiyani hisoblashning bazaviy miqdori oyiga 428 000 so'm. Yoshga doir eng kam pensiya miqdori oyiga 834 000 so'm. Nogironlik pensiyalarining eng kam miqdori oyiga 920 000 so'm etib belgilandi. 2024 yil 1-oktyabrdan boshlab byudjet tashkilotlarida ishlovchi tibbiyot xodimlari, shuningdek maktabgacha umumta'lim, o'rta maxsus, professional va maktabdan tashqari ta'lim muassasalari va tashkilotlari, muruvvat internat uylari, bolalar va mehribonlik uylari, bolalar sanatoriyalarida ishlovchi pedagog xodimlarning ish haqqi miqdori 15%ga oshiriladi. Byudjet tashkilotlari xodimlarining ish haqqi miqdori 10%ga oshiriladi. Bunda mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori oyiga 1 155 000 so'm, bazaviy hisoblash miqdori 375 000 so'm etib belgilandi. Antikorrupsiya. Prezident quyosh paneli o'rnatgani uchun yer va mulk solig'i imtiyozini qo'llashdagi cheklovni olib tashlash yuzasidan topshiriq berdi. Prezident raisligida bo'lib o'tayotgan video selektor yig'ilishida muqobil energiya manbalaridan foydalanishni rag'batlantirish maqsadida qator topshiriqlar berildi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar berdi. Iqtisodiy kompleks rahbariyatiga aholi va tadbirkorlarga energiya tejamkor uskunalar hamda quyosh panellarini sotib olish imkoniyatlarini kengaytirish topshirildi. Soliq qo'mitasiga quyosh paneli o'rnatgani uchun yer va mulk solig'i imtiyozini qo'llashdagi cheklovni olib tashlash vazifasi qo'yildi. Antikorrupsiya. Amerikalik sobiq jahon chempioni Bahodir Jalolovning olimpiadadagi ishtirokini keskin tanqid qildi. Boks bo'yicha sobiq jahon chempioni 2016-yilgi olimpiadada o'yinlari kumush medali sovrindori amerikalik Shakur Stevenson professional bokschilarning olimpiadadagi chiqishiga qarshi chiqdi. 2024-yilda Parijda bo'lib o'tgan olimpiadada O'zbekiston terma jamoasi birdaniga 5ta oltin medalni qo'lga kiritib, boks bo'yicha musobaqa g'olibi bo'ldi. Musobaqada ishtirokchilarning 4 nafari, jumladan terma jamoa yetakchisi Bahodir Jalolov ham professional boksda ishtirok etadi. Sobiq jahon chempioni professional boksda ishtirok etayotgan sportchilarning olimpiadada ishtirok etishini yaxshi tajriba emasligini ta'kidladi. AQSh bunga qarshi kurashni boshlashi kerak. Xanjarni xanjar bilan urib tushiriladi. Ular professional bokschilarga olimpiadada qatnashishlariga ruxsat berishi kerak. Ammo mening o'zim bu imkoniyatni rad etardim. Chunki men 3 raund jang qilishni yomon ko'raman. Bu juda tez deya worldboxingnews.net Shakurning so'zlarini keltiradi. Ma'lumot uchun, Parijda 6 medalni qo'lga kiritgach, 2 karra olimpiada g'olibi Bahodir Jalolov havaskor boksdagi faoliyatini yakunlaganini e'lon qildi va bundan keyin bor e'tiborini professional boksga qaratmoqchi ekanini aytdi. Antikorrupsiya. Erkaklikda gumon qilingan jazoirlik bokschi Donald Tramp va Elon Maskni sudga berdi. Erkaklikda gumon qilingan olimpiada chempioni jazoirlik bokschi Iman Khalif Donald Tramp va Elon Maskni sudga berdi. Parij prokuraturasi ish yuzasidan tergov boshlagan. Parij 2024 chempioni jazoirlik bokschi Iman Khalif, yozuvchi Jon Rowling, milliarder Elon Mask va AQShning 45-chi prezidenti Donald Trampning ustidan Parij prokuraturasiga shikoyat yo'lladi. Bu haqda Variety nashri xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, jazoirlik sportchi o'ziga nisbatan qilinayotgan haqoratlar ortidan shikoyat qilish qaroriga kelgan. Iman Khalif ayblanuvchilarning aynan qaysi postlari da'voga asos bo'lganligini ma'lum qilmagan. Shunga qaramasdan, yozuvchi Jon Rowling Khalifning olimpiadadagi janglardan birini jamoatchilikni qiziqtirish uchun ayolni kaltaklayotgan erkak tomoshasi deb
ataganiga nisbatan jinoiy ish ochishini so'ragan. Biroq bu yolg'onlarning jiddiy oqibatlari bor. Bunday buzilishlar yaqin orada kimnidir o'ldirishi mumkinligidan qo'rqish mubolag'a bo'lmaydi deb yozgan mashhur yozuvchi. Ayollar sportida erkaklarga o'rin yo'q deb yozgan amerikalik suzuvchi Riley Haynesning tweetiga Elon Musk mutlaqo deya sharh qoldirgan. Donald Trump Xalif jangidan olingan suratni e'lon qilib, "Men erkaklarning ayollar sportiga kirishiga ruxsat bermayman" deya sharh qoldirgan. Antikorrupsiya. Ichki ishlar xodimlarini videoga olishni taqiqlovchi qonun rad etildi deb xabarlar tarqalmoqda ba'zi bir ommaviy axborot vositalari tomonidan. Ammo rad etilgani yo'q, qayta ko'rib chiqish uchun qaytarilgan. Bizning fikrimizcha ushbu qonun loyihasi Senatga tasdiqlanishi uchun qayta kiritilib, tez kunda o'z bo'yini ko'rsatadi. Bizni oliy janob senatorlarimiz bu qonun loyihasini tasdiqlamaydi deb hech kim kafil bo'la olmaydi. Aslida jamoatchilik ushbu qonunga keskin qarshilik ko'rsatgani uchun demiroz sifatida qaytarilgan. Rad etish bilan qaytarishni farqi bor. Bizni qarashlarimizdan kelib chiqib, rad etilgan qonun loyihasi qayta kiritilmasligi kerak. Qaytarilgan qonun loyihasi esa qayta kiritilishi aniq. Xo'sh, qaytarish bilan rad etishni farqi bor ekanmi? Hurmatli senatorlar, shu qonun loyihasini haqiqatdan rad etib qo'ysangiz nima bo'lardi? Antikorrupsiya. Turkiya parlamentining muxolifatdagi ishchilar partiyasi talabiga ko'ra o'z hamkasbi Can Atalay mandatdan mahrum etilishi munosabati bilan chaqirilgan navbatdan tashqari yig'ilishda deputatlar o'rtasida mushtlashuv bo'lib o'tdi. Bu haqda NTV xabar bermoqda. Mushtlashuv ishchilar partiyasidan deputat Ahmet Şik'ning minbardan chiqish vaqtida yuz berdi. O'shanda u hukmron Adolat va taraqqiyot partiyasi a'zolariga murojaat qilib, ularni qonunbuzarlik va diniy qalloblikda ayblaganida raqiblaridan biri chiday olmay, mushtlari bilan unga otildi. Keyin mushtlashuvga boshqalar aralashdi. Mushtlashuv taxminan 25 daqiqa davom etdi. Natijada bir necha kishi jiddiy jarohat olgan. Tanaffus vaqtida parlament xodimlari jang bo'lib o'tgan minbarda qon izlarini artib tashlashga majbur bo'ldi. Umuman olganda yig'ilish 3 marotaba to'xtatildi va natijada majlis spikeri Numan Kurtumush hatto vaziyatga aralashishga majbur bo'ldi. Antikorrupsiya. Iroqda 9 yoshga to'lgan qizlarga turmushga chiqishga ruxsat beruvchi qonun loyihasi butun mamlakat bo'ylab noroziliklarga sabab bo'ldi. Bu haqda The Guardian yozdi. Iroq Adliya vazirligi qonun loyihasini ko'rib chiqish uchun parlamentga taqdim etdi. Rasmiylarga ko'ra, qizlarni boshlang'ich maktabdan so'ng darhol turmushga berish kerak. Bu ularga axloqsiz munosabatlardan qochishga yordam beradi. O'g'il bolalar uchun nikoh yoshini 15 yoshga tushirish nazarda tutilgan. Qayd qilinishicha, Iroq siyosiy tizimidagi hukmronlik qilayotgan Shia dini guruhlari 10 yildan beri mamlakatda ayollar huquqlariga putur yetkazishga harakat qilmoqda. Qo'shni Saudiya Arabistonidan farqli o'laroq, Iroqda turmush qurish kabi muhim hayotiy qarorlarni qabul qilish uchun ayollardan er, ota yoki erkak vasiyning ruxsati bo'lishini talab qiluvchi vasiylik tizimi mavjud emas. Ta'kidlanishicha, qonun loyihasi Iroq parlamentida birinchi o'qishda qabul qilingan. U diniy idoralarga oilaviy masalalar, jumladan nikoh, ajralish va bola parvarishi bo'yicha qaror qabul qilish vakolatini beradi. Parlamentdagi 25 nafar ayol deputatdan iborat blok qonun loyihasi bo'yicha qayta ovoz berishning oldini olishga uringani, biroq kuchli qarshilikka duch kelgani aytilmoqda. Iroqda 1950-yillardan beri 18 yoshdan oldin turmush qurish taqiqlangan bo'lsa-da, UNICEF tomonidan o'tkazilgan tadqiqot shuni ko'rsatadiki, mamlakatdagi qizlarning 28% 18 yoshdan oldin turmushga chiqqan. Bag'dod va Iroqning boshqa bir qancha shaharlarida qonunga qarshi namoyishlar o'tkazilgan. Unda yangi qonun tarafdorlari muxolifatlar bilan to'qnashib, ularni ma'naviy tanazzul va g'arb kun tartibiga amal qilishda ayblagan. Bugun sizga yo'llashmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Keyingi sonlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.